mana shu Dilshodaga kiyim oladi har doim dilimi kiyimlarda moslab qo'yadi-da shu didga ham bog'liqmi deyman-da. O'ziga ham bog'liq odam haqiqatan o'ziga yarashadigan narsa. Ko'ylagi 19 ming so'm, 29 ming so'm Amina futbolka, 134 millik jinsi Equatorial. Bu toza kojadan, keyin shuni ko'rsatib qo'yaylik. Ilon terisiga o'xshagan. Ha, lekin mol teri naqsh urilgan. Lekin original koja 270 ming so'm oyoq kiyimlar. Hali oka. Zo'r gapirish mumkin. Yana bitta zo'r narsa ko'rdim men Olmaotaga mana. Eko kojadan, Barsetkalar, bu yerda mana ichidagi Partman deydimi shuni? Barsetka deydimi? Partman, endi bizga Barsetka. Ano haterlar, sizlarning navbatingizlar qani kommentariyada? Narxini qarang, 35 ming so'm. O'zimni ko'rib hayron qoldim ichiga mana. Pullar, plastiklar o'ziga keladigan narsalar, bu tarafda mana. Haqiqatan narsani olib qo'yib, 35 ming so'mga menimcha arziydi, arzimasligini. Qoy. Sorxun rangi bor ekan. O'zingizga mos stilini tanlab olasiz. Qoy 35 ming.